Qahraton qish nimaligini unutib ulgurgan yurtdoshlarimiz bu yil haqiqiy qish chillasiga guvoh bo'lishmoqda. Yillarki qish oylarida asosan biroz iliq harorat hukm surib kelayotgandi. Yurtimizda kuzatilayotgan hozirgi sovuq ob-havo esa hududlarda elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojning ortishiga olib keldi. Bu esa o'z-o'zidan elektr ta'minotidagi uzilishlarni keltirib chiqardi. Tarmoqda yuz berayotgan favqulodda holatlarni bartaraf etish uchun esa soha xodimlari tunu kun ikki hissa ko'p mehnat qilishmoqda. Dastlabki lavhamiz shu haqda. Bahodir Qosimov nosozlikni bartaraf etish uchun hamkasblari bilan tunu kun harakatda. 2 kundan buyon shahardagi elektr ta'minotida yuzaga kelgan muammolar bilan band. İki üç gündən beri bardan yapıs bəsdi. Aholiga elektr energiya sifatli yetkizib beramiz deb tunu kun el yurt xizmatidamiz inshaalloh davom etsak. Viloyat hokimimiz mana tashabbusni 3 milliondan pul berdi rag'batlantirish. Uydagilarga sharoit tushuntirib aytib 2 soat 3 soat iloji bo'lsa imkoniyat berib borib kelib dam olib ishchi faoliyat yurgizyapmiz. Birgina muammoni hal qilish uchun 12 nafardan ortiq xodim ish olib bormoqda. Ularning orasida 2 kunlab, 5 kunlab uyiga bormay ishlayotganlar bor. Chunki kun davomida 100 dan ortiq elektr qurilmalarida nosozliklar bartaraf etilmoqda. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Andijon hududiy filialining tarkibiy korxonalarida 24 soat faoliyat yurituvchi maxsus brigadalar tashkil etilgan. Ular zarur transport vositalari, qo'shimcha elektr qurilmalari zaxiralari bilan ta'minlangan. Andijon shahrimizdagi 1-2 kichik daha hududlariga ketgan 6 kilovolt kuchlanishli yer osti kabellarimiz nosoz bo'lgan. Ikkita joyda ish ketyapti. Hozir bittasi bu birinchi kichik dahaga ketgan kabelimiz. Kabelimiz nosoz bo'lgan. Hozir bu temir yo'ldan o'tish tagidagi o'tgan joyda perexodidagi kabelimiz kuygan chiqyapti. Shunda bu yerga turbalar tashlangan. Shu turbalardan yangi kabelimiz tashlab, tarmoqni ulab 2 soat ichida avariyani bartaraf qilib, aholiga elektr energiyani yetkazamiz. Andijon shahrida joylashgan Sog'lom avlod, Yoyilma O'zbekiston 20 yilligi O'rigizor mahalla fuqarolar yig'ilarini elektr energiyasi bilan ta'minlovchi podstansiya Yoyilmadan chiquvchi Gulshan va Mashrab elektr uzatish tarmoqlarining 6 kilovatt yer osti kabelida favqulodda nosozlik sodir bo'lgan. Qanday vaziyat va holat bo'lmasin, xodimlar aholiga elektr yetkazib berishni maqsad qilgan. Kungi sovuqda ham Gulxan atrofida sinib yana ishdan davom ettirishyapti. Shu o'rinda aholining noroziligi yoki savol yuziga keladi. Yoz kunida bunday nosozliklarni bartaraf etib qo'yishsa bo'lmasmidi? Bu savolga bosh muhandis javob berdi. Yozgi hududda mana o'tgan yillar ham bo'lgan. O'tgan yillari bu darajada sovuqlar ham bizdan bo'lmagan. Bu sovuq ham ancha bo'lyapti. Ko'rmaganimiz yo'q shu sovuqlar ta'sirida endi hammasiga ham har yili qilinadi. Bizda kapremont, joriy remont degan narsalarimiz bor. Shularda hammasini bajarganmiz. Qurilmalarda yuklamaning ortishi natijasida elektr energiyasi ta'minotida uzilishlar kuzatilmoqda deyildi. Bunday vaziyatga hech kim bee'tibor bo'layotgan yo'q. Kommunal sohadagi muammolar hozirgi kunda birinchi o'ringa chiqqan. Xodimlar aholining murojaatlari bilan ishlamoqda. Qayerda muammo, nosozlik yuziga kelsa, elektromontyorlar uyga ham bormay, xizmat vazifasini bajarmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.